Somsa osh. Mahmudjon. Gapiraymi? Namochi qoldi. Sabr qil, ozgina qoldi. Otlari dahshatga osh. Somsa osh o'kka oshidan keyin chortoq rosa ketadi-yu, Abdulloh, nima deysiz? Bunaqa tapchan, oyoqni uzatib olib, chortoqni ichib, qaysi osh markazida bor? Mo'minullo? Somsa osh o'kka Xudojniydagi filialida shunaqa sharoitlar, tapchan, ko'rpachalar, xontaxta, oyog'ini uzatib olib, oshna og'aynilari bilan, nima deysiz, Abdulloh? Ketadi-yu.